Assalomu alaykum, Arasha ishqibozlari. Mana bu bizni Gold degan qo'chqorimiz. Inshaalloh bu Farg'onadan Asaljon akamizdan kelgan. Aprelda tug'ilgan, 10 oylik. Inshaalloh bo'ylari 92. Xo'sh, Dumar aziz, mana hozir trenddagi цвет kallalarni, quloq 20,5. Inshaalloh mana bu yil buni ham to'rtta sog'liqqa qo'yganmiz inshaalloh. Bundan ham пробный bolalar tushadi inshaalloh. Lekin 10 oylikka bo'ylari, вес i мощный. Oyoqlar, rang mana. Hozir Qirg'izistonda eng trendda bo'lib turgan ranglardan qo'chqorimiz mana, мощный. Yaxshi pulga olingan bu. Asaljon akamizdan oyoqdagi kastaklar, mana qalinliklari мощный. Hamma tomonlari zo'r. Inshaalloh bu yil bolasi tushadi bularni, Xudo xohlasa. Hammani qo'rasiga Alloh taolo baraka bersin. Tomoshaga olinyapti. Xudo xohlasa bu qo'chqorimizdan nasib bo'lsa yaxshi bola olamiz degan umiddamiz, Xudo xohlasa.